65 foiz mijozlar unga brendlar yangi mahsulot tavsiya qilishini xohlashadi. Ulardan 53 foizi esa har xaridni amalga oshirayotganda hech bo'lmasa bitta yangi tovar olishni xush ko'rishadi. Assalomu alaykum do'stlar, efirda Startup Club dasturi. Do'stlar, men bu yerda nima qilayotganimdan, nega boshimga bunday qalpoq kiyib olganimdan hayron bo'layotgandirsiz. Biz hozir Startup Club jamoasi bilan eksportga o'z milliy mahsulotimizni olib chiqishga erishgan brendning oldiga keldik. Bejiz kelganimiz yo'q, chunki bu yil bu brend 30 yoshga to'ldi. Demak, biz Ermak brendining qadoqlash sexidamiz. Valijon aka, bugun bizni bu yerga mehmonga chaqirganlar. Yuring, birgalikda ofisga oldalarga chiqamizda va yangi mahsulotlar haqida ma'lumot olamiz. Ketdik. Unda ketdik. Assalomu alaykum Valijon aka. Va alaykum assalom, va alaykum assalom. Azizaxon, salomat bo'lsiz. Xo'shlaringiz rahmat, rahmat. Xush kelibsiz. Bizgami bu? Ha, shunday, shunday. Bo'ldi. Xush kelibsiz. Keling o'tiring. Rahmat, rahmat. Marhamat. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Xush kelibsizlar, yana bor. Rahmat. Juda ham chiroyli. Kattalashib borayotganingizdan, yangi mahsulotlar chiqarayotganingiz bilan sizni tabriklayman. Rahmat. Valijon aka, bizni ko'rsatuvimizga yo 4-chi yo 3-chi martaba kelishlar. Menimcha 4-chi, to'g'rimi? Lekin har gal yangiliklar bilan, yangi loyihalar bilan keladilar. Endi yangi loyihalar haqida gaplashishdan oldin ozgina mana shu loyihalarni tanitadigan instrument haqida gaplashaylik. Hozirgi kunda negadir ko'p bizneslar marketing deganda marketingni qilyapsanmi degan savolda, "Ha, ijtimoiy tarmoqda ilovalarimiz bor" deyishadi. O'zi siz bunga qanday qaraysiz? Gap bor, bitta bir falsafiy gap. Obro'li bo'lma, foydali bo'l degan ibora bor. O'shaning uchun bizning bosh maqsadimiz, bosh harakatimiz, bosh intilishimiz insonlarga, oluvchilarga, xaridorlarga foydali bo'lsamiz, obro'li bo'lishni mahsulotimiz o'zi ko'rsatadi degan. Lekin o'shanda bo'lganda ham, bo'lmaganda ham albatta savdoni yurg'izish, savdoni rivojlantirish eng dolzarb vazifalarda. Yangi mahsulotni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yib, seriya ishlab chiqarishni, buni sertifikatlab, buni olish jarayonlarini albatta bir vaqt zarur bo'ladi. Ana shu vaqt bizda mana yangi yilni, eski yil oxiri, yangi yilni boshida, mana yanvar oyini boshlarida biz o'sha, ya'ni sertifikatlab oldik. Mana biz hozir jadal tarmoqlarga joylab olishni, tanishtirishni jarayonlarini boshladik. Tushunarli. Demak, bu mahsulot kechagina konveyerdan chiqqan, konveyerga 100% qo'yilgan mahsulot. Yangi yil mahsuloti desak ham bo'lar ekanda. Qolgan mahsulotlaringiz borasida men bilaman, sizni sotayotgan hajmingiz, ya'ni o'zimizning respublikamizni qamrab olishingiz televideniyadagi har bitta serialdan keyin chiqadigan reklamalarni o'rniga joylab tashlashga yetadi-da. Lekin sizlar tomonidan agressiv reklama kuzatilmaydi. Nima sababdan? Agressiv reklama kuzatilmaganligini sababi biz oxirgi vaqtda keyingi bir yildagida do'konni ichidagi, ya'ni mahsulot sotilayotgan peshtaxtani oldidagi reklamaga ko'proq e'tiborini qaratdik. Bizning mahsulotimiz impuls savdo qiluvchi mahsulot, oluvchi mahsulot. Mahsulotni olish uchun xaridor 5 sekund, 3 sekundgina vaqt ajratadi. O'shaning uchun do'konga kirganda do'konda ermak mahsulotlarini ko'proq ko'rinishiga e'tibor berishga majbur bo'ldik, harakat qildik. Endi mana yangi mahsulotlar savdosini boshlayapmiz, mahsulot to'liq ishlab chiqarishni seriyasini boshladik. Endi biz shu jumladan agressiv reklama va do'konning ichidagi bo'ladigan reklamani ham yonma-yon rivojlantirish zarurati tug'ilib qoldi. Yana bizning asosiy bosh
brendimizni imijini oshiruvchi, brendimizni obro'sini oshiruvchi narsa bu mahsulotning sifati. Albatta. Biz tabiiy mahsulot ishlab chiqarganimiz sabab bizning mahsulotlarimiz ko'p hollarda uzoq vaqt saqlash muammo. O'shaning uchun ham biz uzoq vaqt saqlash harakatini qilishimiz kerak. Ham mahsulot xaridorga, iste'molchiga hidi, mazasi, rangi o'zgarmasdan o'sha tabiiyligini saqlagan holda, xususiyatini saqlab qolgan holda yetib borish kerak. O'shaning uchun bizni imijimizni, bizni obro'mizni yana bizni yana biz marketing yo'li ham deb aytamiz. Bu mahsulotimizga o'ta sifatli bo'lishiga qarashimiz, o'ta sifatli bo'lishiga e'tibor. Ha, shu sababdan ham menimcha shuncha yildan beri tam o'zgarmaydi. Mahsulotlarimiz har kuni 15, 20, 30, 40 kishi davomida har kuni degustatsiya qilinadi. Ya'ni biz mahsulotni faqat bu yerda bizdan chiqib ketdi emas, maqsadimiz o'sha peshtaxtada 1 yil deyilgan bo'lsa, 1 yil, yarim yil deyilgan bo'lsa, yarim yil davomida biz mahsulotni sifatlik buzilmagan, aynamagan holda saqlab qolishimiz shart. Ana harakatimiz o'shatdan. Endi bu yerdan yana bir savol tug'ilyapti. Demak, har bir ishlab chiqarishda, ayniqsa oziq-ovqat mahsulot ishlab chiqarishda har bir kompaniyaning o'zini ichki laboratoriyasi bo'ladi. Aminman, ko'rganman, sizda laboratoriya bor. Va bu degani siz har bir ishlab chiqarilayotgan hajmdan, ya'ni partiyadan qandaydir bir mahsulotni mana bu yerdagi sanasi o'tmaguncha o'zingizda saqlab turasiz deganimi? Xuddi shunday. Biz laboratoriyamiz bor. Laboratoriyada mahsulot chiqqan mahsulot bu yerda kartotekaga joylanadi. Va bizda laboratoriyamizda inkubator degan bir nimamiz bor, jihozimiz bor. Inkubator degan u nimani vaqtni tezlashtirib beruvchi, ya'ni inkubatsiya. Masalan, bir kuni bir oyga o'tadi, uni ikki kuni ikki oyga o'tadi. Ana o'sha yerda biz mahsulotni chiqarishdan avval o'sha yerda tekshirib olamiz. O'tgan sonimizda eski o'zimizdagi milliy mahsulotni o'zingiz brendingiz ostida bizni xonadonlarimizga, dasturxonimizga qaytarib olib keldingiz. O'ylab qolgandim. Yana nima o'ylab topish mumkin ekan? Bu mahsulotlar mana shinni qo'limda turibdi hamda to'tiyo. Bu ham ota bobolarimiz paytidan biri o'zbegimni dasturxonini ko'rki bo'lib shirinliklaridan biri hisoblanib keladi. Mahalliy yurtimizda, O'rta Osiyoda, Markaziy Osiyoda obro'li e'tiborli bo'lgan mahalliy oldin ishlatilgan keyingi masalan 50 yil davomida yoki 100 yil davomida sekin asta kishilarni yodidan ko'tarilgan yoki kam obro'ga ega bo'lgan mahsulotlar bilan ishlashni biz davom ettiryapmiz. Bizning oxirgi mahsulotimiz xabaringiz bor, Qurtoba. Qurtoba ham u ham eski hamma ma'lum edi, lekin uni obro'ga u qadoqqa ega emas edi. Albatta. Men oxirgi eshitirishimda aytdim, va'da berdimki, biz yangi mahsulot qilayapmiz bu shinni mahsuloti deb. Shinni mahsuloti dunyoda bu mashhur mahsulot. Yevropada konfitur deb ataladi. Go'sht mahsulotlari bilan birga ham Turkiyada Turkiyada buni ikki xil nomlaydi. Biz bu turishini marmelad deb nomlanadi va pekmez deb nomlanadi. Fors o'lkalarida fors tilida sharbat deb nomlanadi. Sok konsentrat yoki sok deb. Shunday nomlar bilan ular u mahsulotlar mashhur. Ana shu narsa bizda shinni edi, shinnini obrosi hali aytganimdek tushib ketdi. Biz ko'proq shakarga, shirinlikka, tortga, pirojniga o'tib ketib qoldik. Biz shu narsani ma'qul ko'rdikki, avvalambor tashqarida afsuski bunday vaziyat pandemiya odamlarda immunitetni oshirish kerak bo'lgan zaruriyati yuqori. Odamlar iloji boricha hozir ko'plab sog'lom turmush tarzi, sog'lom ovqatlanishga o'tayapti. O'sha ham bir tarafdan bu an'anani davom ettirish bo'lsa, ikkinchisi bu insonlar uchun xaridor uchun bu zaruriyat deb hisobladik. Ana o'shani hisobga olib biz to'tiyo va shinni va to'tiyo mahsulotini ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Snacklar
saqlanish muddati uzoq hisoblanadi. Bu ham saqlanish muddati yarim yil yetarlicha 100% tabiiy mahsulot uchun juda ham yetarli darajada. Bu degani sizga bu tovarlaringizni qurtobadan farqli olarak eksport potensialini oshiradi. Xuddi shunday. Va hozirgi kunda oldingiga nisbatan eksport chiqarishingiz tovarlarni o'zgardimi va qaysi davlatlarga yana eksport salohiyatingizni oshira oldingiz? Biz 21-yildagi eksportimiz salkam 400 ming dollar bo'ldi. 380 atrofida bo'lsa kerak. Salkam o'rtacha hisoblaylik, umumiy ishlab chiqarishingizni necha foizini tashkil qilishi mumkin? Taxminan 10% bo'lsa kerak. 8% bo'lsa kerak. 8% 10% ha. Shunday. 400 ming atrofida 22-yildagi rejalarimiz 1 millionga chiqarishimiz kerak. Hozir qaysi davlatlarga eksport qilasiz ustama? Biz eskidan anavi Amerikaga qo'shma shtatlarga eksportimiz bor. Anavi Qozog'istonga eksportimiz bor. Isroil mamlakatiga nimani eksportni boshladik. Qirg'iziston bilan Tojikiston bilan tayyorgarlik ishlarini olib boryapmiz. Bu yangi mahsulotlarimiz bo'yicha hozir bir 5-6 ta davlat bilan muzokara olib boryapmiz. Hamma joyda 100% ha bizga ma'qul bu mahsulot degan fikr bo'ldi, chunki shakarsiz 1 gram ham shakar ishlatilmagan va 100% tabiiy bo'lgani uchun bu mahsulotni biz o'ylaymizki, ayniqsa hozirgi zamonda immunitetga e'tibor berish, odamlar, insonlar o'z sog'lig'iga e'tibor ko'proq bo'lganda bu mahsulotimiz xaridorgir bo'ladi degan umiddamiz. Bir narsani men mamnuniyat bilan gapira olaman. Men ko'p yillar davomida bu narsani shohidi bo'ldim. Bu Amerika Qo'shma Shtatlari bo'ladimi, bu Rossiya bozori bo'ladimi, bu Turkiya bozori bo'ladimi? Ularda bizni O'zbekistondagi mahsulotlarni obro'si tabiiyligi evaziga, tozaligi evaziga obro'si baland. Bizda ko'pincha qadoqqa Tashkentskiy deb yozib berasizmi? O'zbekistonli deb ko'proq qilib berasizmi degan ibora bo'ladi. Bu birinchidan bizni bu haligi plusimiz. Endi bu ishimizning boshi. Bizda keyingi yilga yana 3 ta loyihamiz turibdi tayyor. Men hozir aytib berishim mumkin, sirli joyi yo'q. Spoiler. Boshladik. Bu keyingisi bu chalpak. Bu pastila. Chalpak, pastila. Pastila. Pastillar mevalardan yuqa dumaloq shaklda kesib, quritib, burama qilib sotiladi. Keyingi mahsulotimiz o'sha, o'shani qadoqqa solish ehtimol, qadoqqa solib chiroyli qadoq qilish. Bu biri. Ikkinchisi bu nektar va uchinchisi marmelad. Marmelad ham tabiiy mahsulot. Men sizga 4-chi tovarni ham qo'shib ketmoqchiman shu yerga. Xo'sh, yaxshi bo'lardi. Quritilgan quruq meva emas, shirin mevalar. Shunchaki olmalarni bo'lak-bo'lak qilib onajonim kichkinaligimizda quritib berardi. Kelajakda biz o'shani fikrlab o'qamiz, yaxshi. Biz bir loyihani ustida ishlayapmiz. Bir iqtisodiy zonaga nima berdik, iltimos qildik bizga yer ajratinglar, joy ajratinglar. Biz chunki 365 kun ishlaymiz, 360 kun ishlaymiz. Biz 24 soat ishlaymiz, biz 7 kun ishlaymiz. Bizda 100% hamma mahsulotlarimiz yetishmaydi. Agar biz hozir 1.5 barobar qila olsamiz mahsulotimiz shunga xaridor bor. Lekin bizning joyimiz yo'q. Ikkita joyimiz ijarada o'turibmiz, ikkita joyimiz katta joylarimiz. O'z joyimiz yo'q. Endi hozir biz bir harakatga tushdik. Agar shu narsa amalga oshib qolsa, biz avvalambor mana bu mahsulotlarni va boshqa mahsulotlarni ham ko'plab ishlab chiqarishni iloji bo'ladi. Hozir 300-350 kishi bo'lsa, ishlovchilar sonini 10 yildan keyin 3000 kishiga yetkazishni degan bir reja qilib qo'ydik. O'shani harakatida biz. Foydali, el yurtga foydamiz tegsa, biz birinchi o'lchov o'sha iste'molchi, xaridor o'sha nimani xohlaydi. O'shani ko'nglini olsangiz, qolgan masalalar o'zi hal bo'ladi. Gaplaringizdan keyin yana qanday so'z qo'shib
bu kursda onu tüketsem ekan degan fikirde oturupman. Sizni siringizni bildim muvaffaqiyatingizni. Siz o'zingizga oldingizga sifat degan qadriyatni qo'ygansiz. Va sifat degan qadriyatdan hech qachon ortga chekinmagansiz. Yoshlar, sizlar ham o'zingizni oldingizga, biznesingizni oldida qadriyat tanlab, maqsadingizni qo'yganingizdan keyin pulni ketidan quvib, ularni o'zingiz tanlagan qadriyat maqsadingizni hech qachon unutib qo'ymang. Pulni ketidan quvib buni unutarkansiz, oxir oqibat pulsiz ham, biznessiz ham qolib ketishingiz mumkin. Xuddi shunga Azizaxon shunga bitta qo'shimcha qilib, biz faoliyatimiz davomida ko'pchilik insonlar bilan ishlaymiz. Avvalambor bu iste'molchi. Qolaversa bizi yonimizda bizdan oluvchi, bizga beruvchi juda katta o'lchovli katta insonlar qancha kompaniyalar ishlaydi. Biz bu yerda deb qadriyatimiz bor. Har qanday vaziyatda ham biz bilan ishlayotgan bu avvalambor bizning ishchilarimiz, bizning iste'molchilarimiz, biz bilan ta'minot beruvchi, biz yetkazib beruvchi, xullas biz bilan ishlovchilarning hammasi uchun manfaatli bo'lishi shart. Arzonroq olaydi, unga yulib olay undan-da, unga kam qolsin. Ya'ni biz shunday bir muzokara yurg'izamiz, gapiramiz. Baraka topkur. Sen ham foyda ko'rgin, biz ham foyda ko'raylik deb. Sizlar yana o'sha unutilgan mahsulotlarni bizni bozorga qaytadan olib kirib, uni hammaga kerakli bo'ladigan mahsulotga aylantirish bu katta ijod. Bu bo'lsa ijodingiz mahsuli. Shuning uchun sizlarga ijodiy parvozlar tilayman. Bugun mehmonga chaqirganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Tomoshabinlarimizga esa doim olg'a yuring. Hech qachon joyingizdan to'xtab qolmang. Ana o'shanda barcha oldingizga qo'ygan marralaringizga erishasiz. Keyingi ko'rsatuvlarimizda Startup Club'da uchrashguncha omon bo'ling do'stlar. Xayr.